Alaykum hammaga, xayrli kech. Biza mana parkka ketyapmiz. Mana Malak. Soliha, Soliha o'nlakda ekan. Soliha anasi bilan kolyaskada ketyapti. Ibrohimbek, Nursulton, qalaysizlar? Ular parkka ketyapti. Malak, qo'ling ko'tarib qo'y, bolam. Qo'ling ko'tar, ana gullari bor. Hozir ammasini tug'ilgan kuniga Malak guldasta taxlab ketyapti. Shu ammasiga beradi-yu gullarni. Yo bermaykanmi mana? Soliha. Mana Soliha, qo'ling ko'tar, Soliha. Soliha bilan Muhammad Amin mana. Ular parkka endi. Eng aqllisi Malak bo'lyapti. Peshkom ketyapti.